Yo, ye, salom bolalar, nashta sizlar bilan men shu o'tiraman Mustafa bolalar. Yo, ye, bolalar. Короче, bugungi bizda bu ikkinchi videoyim bo'ladi, bolalar. Bugun biz mana shu Minecraftda stream qilamiz. Lekin biz noldan streamni boshlaymiz. Keyingi videoda qishloqqa chiqayman, aytib qo'yinglar, но bu streamni nomini Survival birinchi qismni nomlaymiz. Birinchi qismi survivalni. Seed yozamiz. Seed yozmasam turayman. Seed yozmasam turayman. Xo'sh. Mana seed yozsa ekan. 65 600 bu seed esimda emas, короче. Yozamiz. Necha yozsa ekan? Ya bo'lsam 13 12 12 кто? Shu seed ishlaydi manimcha. Okey, bonus nima qo'shib berishadi? Survival, normal, go. Kirgandan keyin aloqaga chiqaman. Yo-ma, yo 2 soatdan beri kutyapman. Haliyam chiqqani yo'q va nihoyat ko'ryapsizlar bola obunachilar. Sizlar omadlisizlarda, o'shuning uchun chiqib qoldi. Sizlar videomga qo'ydim. Ko'ryapsizlar, sizlar omadlisizlarda, o'shuning chiqib qoldi. Go. Bo'la qol endi. Стоп, man ishim tugatib qo'yay. Resolve. Let's go, let's go, давай. Let's go, let's go qo'yaylik. Let's go, bo'la qol, odam. Kim kelyapti rasman? Kirgizmayapti. O'yin odam kirgizishini xohlamayotganim bo'lsam, oz. Yo, voy, bolalar, o'zi ham 10 minutdan beri kutyapman. Bir 8 minut bo'lib qoldi. Kamida 10 minutda haliyam kirgani yo'q. Va nihoyat, yana 5 minutda ulg'ading bo'lib, let's go, let's go, bro. Shunchalik qiyin bo'ldimi? O'shanga yarasha mana shu narsa temirli bo'lsin degandim. Mayli, просто так tez olib tashlaymiz. Bonus sandiq degan, boya tushunmaganlarga bonus sandiq qilgandim. Haligi kartaga qiziqqanlar bo'lishi mumkin. U kartani shu video 10 ta like yig'sa, keyin ko'rsataman. Ну, просто hozir hech kim obuna bo'lgan yo'q. Like bosib obuna qo'yish esdan chiqmasin, bolalar. Shu joyda stop turamiz. Hozir siz videoni ko'ryapsiz, bro. Agar siz shu videoga obuna bo'lib bitta like bosib qo'ysangiz, bu meni qo'llab-quvvatlaydi va men bu videoni yana qolgan qismlarni chiqarishni davom etaman va sizlar shunaqa zo'r kontentlarni ko'rishni davom etasizlar. O'shuning uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Men obuna layklaringni kutib, abdushi ko'rganlaring uchun kommentga fikringizni yozib qoldiring. Bu videoni ikkinchi qismi chiqsin, chiqmasin. Kommentni kutaman. Okey, bolalar. Biz biroz daraxt olsak bu yerdan. U oddiy to'g'ri daraxt oldim mana sandiqdan. Просто так menga mana shu oddiy daraxt yoqadi. Sizlarga ham shuni oddiy daraxt chopish yoqadimi? Siz Minecraftga kirganda bonuscha qo'shib berilsa zo'rda. Narigi versiya g'alati. Bitta o'ynash, o'ynab bo'lmaydi. Ko'ngildan chiqarib o'ynalmasda zo'r emas. Ideal emas. Ya, shunday. Ideal bo'lsa Minecraft ideal bo'ladi. Urug' hisob qo'yamiz. Ideal bo'lsa Minecraft ideal o'yin bo'ladi. Ideal emasda, bu Minecraft nezerit bo'lsa elytra bilan. Ajdarho ham bor. Bu Minecraftni eski versiyada anchagina farqi bor. И sizlarga bitta noxush xabarim bor. Agar buni mani narigi obunachilarim kuzatayotgan bo'lsa, bu kanalimni, narigi YouTube kanalim bagga o'chib ketdi. Xafa bo'lish yo'q. YouTube nimagadir, qaysidir nimaga yarasha bag berdi. Но agar shu kanalda ko'p videolarim bordi. Но endi iloji yo'q. Shu nimaga yozilgan ekan. Endi u kanal yo'q. Albatta, bu kanalga obuna bo'lsalaring, bu kanallar mana shunday rivojlanishi mumkin. O'shanda man ancha kayfiyatim ko'tarilardi. Rosa zerikdim, sababi shuncha harakat qilib necha oydir yiqqan obunachilarim, afsuski. Shunaqa jahlim chiqyapti, o'ziyam alam qilib ketyapti. Fikr mulohaza qilib tashlayapti. Yomon ko'rgan videoyimda. Yoqmayapti ijtimoda, ishoninglar. Хотя бы sizlar shu joyda хотя бы bitta obuna bosib, поддержка ko'rsalaring agar, balki obunachidan qaytadan tiklanar. Lekin men o'zimga maqsad qo'ydim. Obunachini qaytadan tiklayman. Shuncha yil yig'dim, tiklash ham qo'limdan keladi. Buni cho'ktirmaymiz shu bola. O'zimizga ishonaylik, bosaylik gazini. Sizlar ham YouTube kanal ochinglar va o'sha yerda videolar qilinglar. O'shanda man nima deganim tushunasizlar. YouTube kanalingda obunachi yig'ishni boshlasalaring. YouTube kanalingda obunachi yig'ishni boshlasalaring, o'shanda haqiqatda obunachi yig'ish qanaqaligini bilib olasizlar. Просто nimalaringga o'tasizlar, kanal yaratish turadi. Shunday bosasizlar, ism qo'yasizlar kanallaringga, ideal. Yoqasini ham qo'yasizlar. Yoki xohlasalaring o'zlaring ism to'qisalaring bo'ladi yoki o'zlaring ismlaringni qo'ysalaring bo'ladi. Misol uchun man Ultra Musafoni ChatGPT botdan foydalanganman. Ideal nom topib bergan. Agar sizlar ham tortib, o'zlaringga bemalol nom qilsalaring bo'ladi. Кто nom no, nom qo'yganman dusha. Pikchacha. Okey, bola obunachilar. Okey, videoni 12 minutlik qilaman. Okey. Ovi bola obunachilar, mana 64 daraxt qazdik. Endi 64 ta nima qazamiz? Faqat bundan oldin mana bu yerdagi samonlar sekin nima qilib chiqsak, okey. Mana toporim ham уже ancha kamayib qoldi. Житель lar yerda yurishibdi. Joylar mana shuni qilganman, videosiz, ну просто bir nonni o'zi ham 2 kilo ko'targanman, ну lekin almas kiyinganman, nezit kiyinaman deganimda adashib u kartani o'ksirab o'chirib yuborganman. Короче, bola obunachilar, mana bu so'ta qo'zini biz yo'q qilaylik. Va so'ta qo'zi, so'ta qo'zi, ming bor uzr, so'ta qo'zi, so'ta qo'zi. Go, ketdik, narsamizni olaylik. Yaramas so'ta qo'zi, maymungarlar. Qarab tur, temirinon narsasi boraman. Tushundingmi? So'ta qo'zi bo'lgan kallak. Shu otlar ishda izlamagan paytdan turadi. Ot izlasang вообще chiqmaydi, to'g'rimi? Misol uchun men ot izlaganman, umuman chiqmaganda, boshqa payt tiqilib yotardi. Kerak payt so'ming chiqardi. Tasavvur qilinglar, 10 ta, 11 ta chiqardi. Hozir yo'q-da. Kerakli payt yo'q bo'ladi. Nimaga kerak payt chiqaveradi? Один o'xshadi. Житель ni urdik. Bekor urdik житель ni. Hozir ham sassiq keladi yana. Buyog'i keladi. Urmasim keladi opay. Hoy, yaqinlashma oldimga. Yaqinlashsang ustingdan yozib beraman. Minecraft nimalari. Golem yo'qotinglar, короче. Ko'zi ko'rinmasin вообще. Ustida yozib beraman golem. Tabba tez o'tib tashlayapti. Ikkita zarbasiga uxlayapman. Lekin hozir ikkita zarbasiga uxlamay qolamiz. Sabr qilib tursalaring, bu so'ta qo'zi yurib olsa. Stop qilib so'ta qo'zi bo'lgan. Ha, ko'ringmi? Dabba. Endi gaplashamiz san bilan. Yaramas. Gaplashib olaman hozir san bilan. Ma, yaramas. Icha bo'lsa og'riyaptimi? Ajab bo'lsin. 5 ta temir tushdi. Narsa yasaveramiz, farqi yo'q. Temirchini uyi. Endi goleming yo'q, xohlagancha uramaslar. Chicken olamiz. Bu yoqqa ketsan, nima sotasan? Yo'q, ularda agar qiziqroq narsa sotib olamiz. Bu izmirtim yo'q mani. Uchta 15 ta. Undan ko'ra temir topish. Brat. 1 2 3. Uuu, to'rtta 9 ta temirimiz bor, yaxshi. To'rtta obsidian. 6 ta olmamiz. Uzr, bolalar, esdan chiqib ketibsizlar. Вообще videoni oxirida esdan chiqib ketibdi. Ha, hozir xullas sizlarga qilgan ishlarimni hozir ko'rsataman. Короче, bolalar, xullas man sandiqda yugurdim и bunaqacha ko'mirlar, temirlar kovladim mana. Ota oyna, bu yerda nima eriyapti temir. Bo'ldi, bolalar, bo'lmasam aloqaga chiqarman. Bolalar, mana oynalar qo'yib chiqdik uyga. Уже ancha bo'lib qoldi, 10 minutlik bo'lib video. Xo'p, mana bu nimani qo'ysak, buni olamiz. И bu temirni to'rttasiga biz bitta nima yasaymiz. И biz bo'ldi bo'ladi. Короче, bolalar, hozir. Yo'q, bolalar, sizlar bilan mana shu o'tiram savol bo'ldim, bolalar. Bo'lmasam bugun shu ishlar qildik, bolalar. Ikkinchi qism chiqish uchun 5 ta like kerak va shu videodan 5 ta obunachi kerak. Bo'lmasam, xayr, sizlar bilan mana o'sha ultra Mustafa bo'ldim, bolalar.